Assalomu alaykum. Bugun yana bir obunachimiz Samir Saidov tomonidan yozilgan kommentariyaga qarab mana shu uy chizmasini chizib tayyorladik. Bu uy chizmasi oldi qismi obshiy darvoza xonasi bilan 20 metr, yon tarafga qarab 8 metr. Ya'ni bu uy chizmamiz asosan hovlili uy, hovlili joylarga moslashtirib chizilgan. Mana bu yerdan kirishda darvoza xonasi 3 metr 60 santimetr, darvozasi ichkariga qarab ochilgan. Bu yer hovli, klikka qilib chizilgan joy. Ya'ni kirib borishda mana bu o'rtaroq qismida eshik, zinapoyasi. Uyga kirishda bu yerda koridor. Koridordan chap tarafga qarab burilganda, ya'ni bu yerni oshxona qilish mumkin. 3 metr 40 santimetrga 4 metr 60 santimetrlik. Mana bu yerda ya'ni mehmonxona qilish mumkin bu xonani 3 metr 40 santimetrga 6 metr 60 santimetrlik, ya'ni kattaroq xona bu. Mana bu yerda ikkita bir xil xona, ya'ni birini bolalar xonasi qilish mumkin, bir tarafini esa kattalar xonasi qilish mumkin. Bu ikkala xonaning ham o'lchamlari 3 metr 40 santimetrga 6 metr uzunligi. Mana bu yerda ya'ni dushevoy xonasi ham bor. Bu dushevoy xonasining o'lchamlari 2 metrga 1 metr 60 santimetr. Mana bu yerdagi oynalarning romlarining kengligi 1,5 metrdan. Har bir romlarning kengligi 1,5 metrdan. Mana bu tarafga yana qurilishni davom ettirish mumkin. Hozircha shu. Savollar bo'lsa, kommentariyaga yozib qoldirishingiz mumkin. Agar biror bir o'lchamdagi chizmalar kerak bo'ladigan bo'lsa, kommentariyaga o'lchamlaringizni yozib qoldirishingiz mumkin bemalol. Albatta javob yozamiz.